Hozirgina sovg'ishni boshlabdilar, mana shuncha sovg'a bu dedi. Akamiz aytishlari uchun egalari 25 litr sut beradi debdi. Mana sigirimiz mana 20 litr sut berar ekan. Assalomu alaykum, hurmatli aloch nuqta o'tgan aloch obunachilari. Bugun 7 yanvar 2020 yil, biz Chiroqchi mol bozoridamiz. Bugun bu yerdagi narx-navolar bilan sizlarni tanishtiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Mana hurmatli obunachilarimiz, mana bozordagi keyingi 20 litr sut beradigan sigirimiz mana. Bolasi mana hukscha ekan. Mana bolachasi. Bu necha kun bo'ldi buni tug'ilgani? Haftalik bo'ldi. Haftalik bo'pti mana. Mana sigirimiz mana 20 litr sut berar ekan. YouTube-da. Ha, YouTube. Mana bu yerda ham har xil mana sigirlarni mana sutlari mana yelindan oqib mana hamma joy. Mana sigirimizga yana qaytamiz, mana 20 litr sut berishini aytib o'tdim. Kechirasiz aka. Hopta, akamiz oyog'ini bosib oldim. Mana bolachasi mana hukscha. Bugunda buva bugun kechga. Mana buvamiz mana shu sigir egalari. A? Og'ish qasam keladi bu yerga. Shu bugunda kechga. Haydar buva. Buva, mana buvalarimiz balki tushunmas. Mana buvalarimizga omad tilaymiz. Sog' bo'lsinlar, yuzlaringizlar. Akajon. Mana sigirimizning narxi 18 million so'mga mana. Bu qancha so'radi o'zi buni bozor? 18. Bitta katta mol olganda ham odam shu odamni rasm tushirib yutib hech qora bo'lmadi. O'sha mollarini qani, mollarni olib tushirib, bu loz boramiz, ketdik davr. Ha, bo'z. Mana hurmatli Aloch o'tkaz kanalimiz obunachilari, mana bu bug'oz kichik sigirimiz mana 2.5 million so'mga mana akamiz olibdilar mana buni. Bu necha yosh ekan bu halitdan bog'oz bo'lsa bu? 1 yosh. 1 yoshga bog'oz ekan bu. Balasiga qarashdi bular ekanmi, kim bu? Ha, tuqqanay qaraydi. Men shuni aytaman, qaramaydiganlarim bo'ladi-da, bizdagi ikkitasi mana balasiga qaramadi, 1 yoshdan asosan. Rasmiy chiroyli chiqyapti. Ha? Chiroyli. Ingar. Oli. Mana akamiz mana o'zlari. O'zlari. Ha. Bo'ldi mana. Bo'pti aka, mayli, ishlaringiz omad. 12 hurmatli YouTube-ga-da. Qarang qanday chiroyli sigir ekan. Hurmatli Aloch.uz kanalimizning obunachilari mana keyingi mana 15 million so'mga baholab turibdilar mana bu sigirimizni mana. Bozor 12 million so'm so'rabdi. Mana bu bolachasi ekan. Mana bolachasi hukscha. Nechi kun bo'ldi tug'ilgan aka? 3 kunlik bo'pti. Bozor 12 million so'mga so'rayapti buni. Aka qancha sut beryapti? 15 ta, 14 ta. Demak, akamiz 10 ta, 15 ta sutga garantiya deb mana gapiryaptilar mana. Mana bolachasi bilan ikkovini, yo'q, umumiy ko'rinishi. Mana akamiz o'zlari, mana bozorimizda mana odam, mana gavjumligini mana ko'rishimiz mumkin. Bozorni qoq o'rtasida mana tasvirga olyapman. Ana bu hukizimiz qancha, polvon? Ha? Qancha bo'lyapti bu, polvon? Men polvonni o'tgan bozorga ham ko'rganman bu. 10 million. Bolasi nima edi buni? Urg'ochi. Bolasi urg'ochi ekan, mana keyinga mana sigirimizni o'zi. Ha, bozor qancha so'radi? Polvon, bozor qancha so'radi buni? 9.5 so'radi. Bozor 9.5 million so'mga mana baholabdi. Turib turing qani. Qaysi kanaldan chiqqan aka? Aloch.uzdan. Qaysidan? Aloch.uz. Aloch. Bo'ldimi? Bu qancha bo'ldi? Mana hurmatli kanalimiz obunachilari, keyingi mana sigirlarimiz uni 12 million so'mga mana baholandi. Bolasi nima? Bola surg'och ekan. Necha kunlik bo'ldi bu? 2 haftalik. 2 haftalik bo'libdi. 15 kunlik ekan. Mana necha litr sut beryapti bu? 8 litr suti bor ekan. Mana boshqa sigirlarimizdan farqi biroz mana gavda suyagi kichikroq ekan mana. Ikkinchi bolasi ekan. Mana aka bozor qancha so'radi bozor? Bozor 10 million.
bozor 10 million so'm so'rayapti. Mana akamiz arzi bozor deb aytayaptilar-ku. O'zlari 12 million so'm deb turibdilar. Bozor 10 million so'mga so'rayapti. Mana shu, mana uni, mana bu bolachasini. Biz esa ishimizni davom ettiramiz. Siz nima edi buni? Bolasi mana hukscha ekan. Mana qanchaga oldingiz apni yangilayapsiz buni? Aka, bunisi bekor qancha sut beradi bu? Ey, amaka, qancha sut berishini ayting. 25 litr deyapti, 15 litr ham. Mana. Akamiz aytishlar uchun egalari 25 litr sut beradi debdi. 15 litr bersa ham rozi ekanlar mana. Mana shuni mana 20 million so'mga mana baholab turdi. Iloji yo'q, baland narsaki bu, ko'rinasiz baribir, o'zingiz ham ko'rinasiz. Mana 25 litr sut berar ekan. O'ting qayinga, o'ting. Mana buni bolachasi. Nech kunlik bo'libdi bu? Xullas qancha oldingizda hech kim gapirmayapsizlar, amaka, qancha bo'ldi? 16.5 million so'mga mana sotilibdi. Yigirma besh litr suti bor ekan bu. Akalarimiz ham mana nimadirlarni olib ko'tarib o'tib ketyaptilar. Mana 25 litr suti bor sigirimizda mana 16.5 million so'm mana bolasi bilan faqat 16.5 million so'mga oldi. Mana olib ketishyapti mayli. Biz ham ishimiz davom etdi. Ya, endi joyga kelganga sizni qarang-u. Qancha bo'ldi bu sigirlar? 15 million so'mga mana keyingi mana sigirimiz baholanyapti ekan mana. Bolasi nima aka buni? Erkak bo'ldi. Bokschi ekan mana. Qachon tug'ildi bu? 4 kun. 4 kunlik mana bokschi mana onasi 15 million so'mda baholab turibdilar. Aka qancha sut beryapti? Bo'z oq ketayotdi, siz o'chirib qo'ydingiz buni. Ha? Qancha sut beryapti? 12 litr. Nechi bo'ladi? Ya bu ushlab bo'lmaydi-ku buni. Mana 15 million so'mga mana baholab turibdilar mana. Ana ular oqib ketyaptimi? To'xtatib qo'ydik. Xo'p, qancha so'radi aka o'zi bozor? 14. Bozor mana 13 million so'mga mana so'rayapti ekan buni. Demak, mana shu mana to'riyozlik bolasi ko'kscha. Mana bu mana sigirimizni o'zi. Xullas bozor 13 million so'mga mana so'rabdi. Mayli, akalarimiz olib ketyapti. Shunga omad tilaymiz. Nima deysiz? Mayli, aka. Alo.uz kanalimizning obunachilari mana bu yerda qator mana sigirlarimiz, ho'kizlarimiz, ona bola sigirlar, bolasi bor sigirlar hammasi mana bog'lab qo'yilgan, hammasi sotib olingan. Bugungi bozorimiz mana bu sigirlarimizni mana narxini 10 million so'mdan 15 million so'm atrofida mana bugun baholadi. Hurmatli Aloch.uz kanalimizning obunachilari, bizning Aloch.uz kanalimizga obuna bo'ling, like bosing. Bolasi nima ekan buni? Egasini bilyapman, sigirni tushirib olay birinchi. Qancha deyapsizlar buni? 64 so'rayapti. 64 so'rayaptilar, mana. 64 million, uzr, hurmat bilan 6 400 000 so'mga uni so'rayaptilar mana. Bolasi nima buni? Urg'ochi ekan mana. Qancha sut beryapti bu? 10 litr sut berar ekan mana. Ana. Ha. Nechinchi tug'ish ekan bu? Aka bilmaysizmi? Endi akaga xalaqit bermaydiganman, sizdan so'rayapmanda. Ha, nima deyman? Yo'q. Qanchinchi balasi? 3-chi balasi, 3-chi bola. 3-chi balasi. 10 litr suti bor. Bitta ekan. Ha, nima ali? 10 litr sut berar ekan. Bumi? Shu endi obunachilar yig'amiz. Chiroylikkina bo'lib ilga tanishtiramiz, akajon. Ha.
Mana xolos 6 million 400 ming so'mga so'rabdi-da, egalari tomonidan 7 million so'mga mana baholangan. Mana shu ona bola biroz bo'ylari pastroq, sig'lari kichikroq bo'lgan mana sig'irimizni mana bozordagi narxi aynan shu. Mana hurmatli obunachilarimiz, keyingi sig'iga o'tamiz. Mana bu kichchamiz hamda biroz mana aytib o'tganimdek yoshroq, sig'i kichikroq bo'lgan mana sig'irlarimiz 8 million so'mga baholanyapti ekan mana. Aka qancha so'radi bozor biladi? 7 million so'mga mana so'rabdi bozorimiz buni. Suti qancha suti? 8 ta suti bor. Demak, 8 litr suti bor ekan mana. Bolasi mana ko'kscha. Bozor 7 million so'radi, egalar 8 million so'm mana baholab turdi. Ha, bu shu bir kun ichida chiqadi, o'ylamang. Bugun chiqmasam ertaga chiqadi. Telegramdan ko'rmasak bo'ladimi? Yo'q, YouTube'dan ko'rasiz. Alochi.uz. Mana. Salom yollang-da endi, ayting. Yaxshisiz. Rasmiy tanishlarga to'xtang na. Mana akalarimiz mana sigirni maqtab, rasmiyslarga salom yollayapti. Rahmat aka, sog' bo'ling. Sizga ham omadsiz bo'lsin. YouTube'ga kiramiz. Qancha deyapti? 8 ham deyapmiz aka. Bozor nechi qilyapti? Bozor 69. YouTube'ga chiqardim. 7-chi balasi. Balasi o'tdi. Kallasini ko'rsating buni baqa. Endi chatchaga yotib oldi-ku bu. Ana. Hurmatli Alochi.uz kanalimizga obunachilarim, mana keyingi sigirlarimiz qancha deyapsiz xullas? O'n. Mana onasi. Erkakmi, ayolmi balasi buni? Erkak. Necha kun bo'ldi tug'ilgan ho'kichani? 4 kunlik mana ho'kicha ekan mana. Mana 10 million so'mga mana egalari tomonidan baholandi. Bozor qancha so'radi aka? Mana bozor 8 million so'mga so'rabdi, mana berishmabdi uni. YouTube-ga? Ha, YouTube. O'zimni soyam. Qancha deyapsiz, ayting. Bizlar 8 deyapmiz. 8 million so'mga mana men bu nima bu balasi bormi? Balasi ayli, balasi bor. Mana. Mana bolachasi aka. Nima bu buni bolachasi? Urg'ochi bolasi. Bolasi mana urg'ochi aka. Necha kun bo'ldi tug'ilgani bu? Hafta bo'ldi. Haftalik ekan. Bir hafta bo'ldi, bir hafta. Necha litr suti bor buni? 8 litr suti bor. 8 litr suti bor ekan. Bozor qancha so'radi? 7 million. Bozor 7 million so'mga so'rabdi. Mana akamiz o'zlari. Mana ham chala qolib tutmasin. Men ham hozir bozor 8 million so'mga so'ragan. Ko'r ekan mana. Qancha deyapsiz? 22 million so'mga mana sigir berilmayapti ekan. Urg'ochi qancha kunlik bo'ldi? Totdik maqqa buni. 2 kun bo'ldi tuqqanim. 2 kun bo'pti mana. 2 kunlik mana sigirimizda mana o'zingiz qancha deyapsiz bu sigirni narxini? 30 million so'm mana. 30 million so'mga mana sigirni baholab turibdi-da. 22 million so'm so'raganga mana bermayapti ekanlar. Akajon shuni bir sekund shuni orqaroq turib chiroyli qilib buni bolachasi bilan olaylik buni. Mana bolachasini ko'rsating, bolachasi mana urg'ochi ekan, mana 2 kun bo'pti mana tug'ilganiga. Mana yangamiz hozir mana sigirni sog'ayapti, mana 20 litr sut berar ekan bu. Hamma mana Ardo'mkidek bozorda eng noyob, eng zo'r mollar yig'ilish ko'p bo'ladi. Mana boyagi ho'kizimiz oldi odam ko'pida, mana endi mana bu 30 millionlik Alochi.uz'dan. Obuna bo'ling. Har kim kiryapti o'zingizga. Rahmat aka, sog' bo'ling, rahmat. Demak, mana shu mana 30 million so'mlik. Akajonni to'xtang. Chiroyli qilib bitta. Buni balasiga yo'qolib qolyapti uni. Balasini ham yaqinlashtiring. Tarchadan turat birdan, qani kattaga. Mana buvamiz ham mana muxlislik qilyapti. Buva, Alochi.uz'ga o'zga obuna bo'ling. Vapraman, vapraman. Ha, buvamiz obuna bo'lishni tushunmadilar mayli.
Ana bizam, mana buni yaxshilab buni orqa tomonlari bilan tushiraylik. Mana biroz mana tepaganim. Mana sut ko'pagan mana o'zi ham. Mana 20 litr sut beradi deb. Mana hamma akamiz o'tib qoladilar, mayli chiqsin. Shunday orqaroq turing akajon. Chiroyli bitta o'taliq qovali. Balasini baqa totding. Baqa totding balasini. He, biz onda. Bunday o'g'ling. Bunday turing. Demak 30 million so'mga. Akajonni o'tib turing, o'tib turing, bunday o'tib turing. O'tib turing, ha. Umumiy kadr olaman dedim. Hech o'xshamaydi. O'ting, o'ting, o'ting. 30 million. Hurmatli a'lochi o'qituvchi kanalimizning obunachilari, mana bugun sizlarga Chiroqchi kuni mol bozorida narx-navo bilan tanishtirishga harakat qildik. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizning a'lochi o'qituvchi kanalimizga obuna bo'ling, like bosing, xayr-sog' bo'ling.